Lekin bu nima edi? Bu Kechagi boshqacha aytgan stil masalani bo'ladi, maylimi? Ha, ana, ana, boshqacha bo'ladi deyapti-da. Mendirman deyishga shoshib qo'ydingizmi deyman-da siz ham. Yo'q, Мужик. Unaqalari yo'q lekin, Setor. Yo'q, bizni taktikamizda, bizni yo'nalishimizda u yo'nalish yo'q. Endi taktikani o'zgartiring-da. Yo'q, yo'q, unaqa yo'nalishlar yo'q, Setor. Odam bo'laylik. Setor, yo'q ekan unaqa yo'nalish. O'xshamadi. Jo'ra emassiz. Ana. Jo'ra emas. Tili ingichka jo'ralar kerak, a, Setor. Menga kecha odam topib beringlar. La, boynagina o'zi aytib turadiku, shu narsa moda bo'lyapti deb. Xayolda qolib ketgan ekan. Majbur topasizlar. Men qiziqtirmaydi. Voy megaji. Assalomu alaykum. Oybek Aka, ishlang. 3 kundan beri yozaman-da, buni lichkasiga kirib borku, man efirga kirib 3 kundan beri yozaman, bu o'qimaydi ham, menga qaramaydi ham bu. Ha, nima bo'ldi, tinchlikmi, Setor? Ha? Ko'zi qonga to'lganda. Ko'zing qonga to'lgan bo'lsa, ayt, Setor, dardingni olay, Setor. Laklarni qip-qizil qilib bo'yab olganlar bilmaysan. Boyagi narsa bo'lmasa dardimni olish qiyin. To'g'rimi, tinchlik? Ya unga Endi buyog'ini bilmadim. Unga biz tushunmayapmiz. Unga mutaxassis chaqiramiz. Haliyam Mutaxassis shu kecha bola aytdi, tinchlik, shuni topaylik. Ya, nimayapti-ku bu? ya. Nega? To'g'ri. Странный звуки. Zvuklar boshqacha bo'lib ketdi. Erta seni baylaymiz, Setor. Bormayman man. Siz boryapsiz ekan, man bormayman. Erta seni baylanadigan kun ekan, Setor. Rostdan siz ertaga boryapsizmi Arabinkani? Ko'rasan-da ertaga. Qanday bo'ladi baylanish? Qanday bo'ladi? Amerikanskiy stilda, amerikanskiy stilda O'zbekistonga bordimi? Ha. Boya qo'liga narushnik taqib, oyog'iga narushnik taqadi. Shunaqa bo'ladi. Shunaqa. Naushnik. Man odam o'ldirganim yo'q. Baylayman deyapti-ku. Kung fu usulidan foydalanamiz ertaga. Tushunarli. Nima tushunarli?